Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mu'minlar va birodarlar, sizlar ko'p eshitgansizlarki, sami krasivi azan v miri, ya'ni dunyodagi eng chiroyli azon deb. Mana Makka shahridagi ko'p zaminiti muazzinlarning joyi, mana shu ko'rib turganlaring, mana shu orqamdagi uchta katta oynakli balanslar va ko'p mana chetda muazzinning joyi. Bitta muazzinlar ko'p, mashalloh muazzinlarning joyi qayerda? Bu juda ham yaqin Sofa tog'i yonida yaqin. Aytibot, Sofa tog'iga yaqin aytishda muazzinlarning joyi. Qanday keladi, qanday kirdi, hammasi oddiy beahrama kelishadi. Shunday azondan yarim soat oldin kelishadi, biqlay 15 minut oldin kelishadi, kirib ketishadi, ichkarida azonda aytishadi. Ana shunday. Lekin inshaalloh hozir Makkada stroyka bo'lyapti. Inshaalloh mana bu nimalarni olib tashlasa, oqimlarni. Temirlarni gips kartondan, keyin bular bemalol Ka'bani ko'rib, bemalol azonda aytishadi. Joylarni yangi qilishgan. Avval muazzinlarning joylari pastda edi. Salomat bo'ling. Hozir masalaga janoza qayerda o'qiladi va odamlar o'lsa, o'liklarni qayta qo'yib qo'yadi va imom qayerda janozani o'qitishi joyiga hozir ko'rsatamiz. Har namozdan keyin Makka shahrida janoza o'qiladi. Mana o'liklar. Alloh rahmat qilsin. Amin ya robbil alamin. Hozir imom keladi, janozani o'qiydi. Mana imomda mikrofonlar tayyor. Janoza o'qildi, odamlar o'qib chiqib ketadi hozir. Janozalar mana o'qib ketadi. Haramdan 1 km uzoq qabriston. Qabrdagi qabriston. Mana arqamda janoza bo'ldi. Mana bular tayyor. Hojilar uchun qabristoni tayyor. Subhanalloh, la ilaha illalloh. Bu taraflar ham tayyor. Tayyor. Qaysi odam dafn qilish uchun kelib maqsadi ochadi, qo'yib ketaveradi. Chunki issiq davlatda Makka juda ham issiq bo'ladi. Odam tez erib faqat suyaklari qoladi. Mana men Makkada qabristondaman. Mana bular tayyor qabrda ko'madi. Odamlarga o'sha tayyor qo'ygan. Mana shu ikkita betonni ko'taradi, tagiga o'sha odamni qo'yadi. Makka shahrida hojilarda qabristoni. Men bu yerda so'radimki, bir yilda odam erib yo'q bo'lib ketar ekan. Subhanalloh. Mana shu ikkitani shunday ko'taradi. Ichida lahat hammasi tayyor. Hojilarga va umrachilarga qabriston tayyor. Subhanalloh. Dafn qilingan. Ana subhanalloh. Ko'rdilaringmi? Subhanalloh, bu dafn qilingan hojilarning qabri. Mana. Beg'i mana. Beg'i tayyor. Tayyor. Hojilarni ko'mish uchun mana qabr. Endi ko'rlar qanaqa farq qiladi. Mana beg'ida o'zi ko'milgan mana. Tayyor, a beg'i bunday subhanalloh. Mana tayyor. Shuni ochib qo'yib qo'yaveradi. Subhanaka ya robbi. Allohim o'zing mag'firat qilgin hojilarni, murojilarni, ahli qabristondagilarni mana. Ko'ring qanday farq qiladi? Subhanalloh. Mana. Bu yer o'sha tayyor. Subhanalloh mana. Shunda ikkita betonni oladi. Pasta lahatlari tayyor. Subhanalloh. Lekin shu ochib qo'ygan sal hidlar bor. Subhanalloh. La ilaha illalloh. La ilaha illalloh.